Ey bolla, hammaga salom. Xullas, mana stopda so'raganlar bordi. Polisda mana anaqa stilim. Captiva design. Ha, svetim zuchkaligi sababli o'ta yorqiy kachisvani ko'rsatmayapti. Bu vampir yorqa. Mana yangicha turidan bor yana. Damas ikkilani, ya'ni super damaslarimizni oldi patfarniga, ya'ni oldi vampirimi, buferimi, kim qanaqa nomlaydi, o'sha yerga tushadigan mana stoplarimizga kelgan. Xolisimdan xonat to'rasizdan, xolisimdan xonat to'rasizlar. Ham patfarni, ham poworot. O'sha jinnisi bo'ladi, bir jinsi bo'lmaydi. Hozir yana bitta stil bor, uni ham ko'rsataman. Aytgancha, aytlardan kelgan. Поворот я кончил. Типа дело, да? Популяр яркий. Ну, да, он откинул, что я шкуру не обтал, да? Я обтал, не обтал, да? Куешь чуть-чуть, да? Mana bo'ldi. Ko'rinadi, albatta ko'rinadi-yu, prosta yaqin.